Omaq savaqdaşlar, bugünkü hikayemiz Bay bilan Chakar. Bar ekan, yo'q ekan. Zamonlarning zamonasida nihoyatda pishiq, aldamchi bir bay o'tgan ekan. U kishilardan narsa olganda hech qanday hisoblab o'tirmaydi ekan. Berganda bir tal yangnini quruq o'tkazmaydi ekan. Bayning emgakchan, aqlli bir chakiri bor bo'lib, uning bir qancha yillik halol emgaki to'kkan tari hisobga ilinmabdi. Lekin bay Chakarga bergan tamog'ini hisoblab bir muncha pulni Chakarning bo'yniga artibdi. Chakar bu noinsoflikni ko'ngliga obdan bukib qo'yib, bayning ishini qilaveribdi. Bir kuni bayning o'g'i chiqib ketishidan foydalangan Chakar bayning mol-mulkini ikkinchi bir joyga ko'chirib olib, bayning uyini pak-pakis qilib qo'yibdi. Bay o'dan qaytib kelib qarasa, mol-mulki yo'q, Chakrimi yo'q. G'azabidan jini chiqay deb qolgan bay butun atrofni izlabdi. Shundoq izlab yurdiganda oldiga bir podachi uchrabdi. Bay bu ahvolni podachidan so'rabdi. Podachi Chakarning o'gitib qo'ygan gapi bo'yicha: "Chakaringiz sizning butun mol-mulkingizni elib daryoning tagiga tushib ketdi. Uning ota-onalari daryoning tagida ekan. Siz kelishdan sal ilgari nurg'un mol bilan chiqib Sham shahriga ketdi. U daryodan chiqqan chog'da daryoning tagida boyning ota-onasi bor ekan. Ular bek boy ekan. O'g'lini ko'rishga nihoyat orzu ekan. Boy kelsa daryoga tushib, ota-onasi bilan ko'rishib chiqsin", dedi debdi. Buni anglagan bayning xushalligidan og'zi qulqiga yetib, butun narsasini unutib, yangi mol-mulkning egasi bo'lish uchun o'zini daryoga tashlabdi. Daryo to'lqinlari bayni yiqitib ketibdi. Shunda qilib, bayning Chakari noinsof baydan qutulib, qolgan umrini halol emgak bilan o'tkazibdi. Uyg'ur xalq cho'chaklari